Keyingi xabarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ўртасаройдаги karantin zonasiga marihuana olib kirmoqchi bo'lgan ishchi qo'lga olinibdi. Muxbirimiz Toshkent viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'lanib, vaziyatga oydinlik kiritdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Ўртасарой karantin shaharchasida xizmat olib borayotgan viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan 3-avgust kuni karantin zonasining qurilish hududida yollanma xizmatchi bo'lib ishlovchi 25 yoshli shaxs nazorat o'tish joyida belgilangan tartibda ko'zdan kechirilgan. Ta'kidlanishicha, uning yonidan qog'ozga o'ralgan og'irligi 2,183 gram marixuana gyoxvandlik moddasi chiqqan va u xolislar ishtirokida daliliy ashyo sifatida olingan. Holat yuzasidan Yuqori Chirchiq tumani ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan jinoyat sodir etgan shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 276-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ayni shu mavzu bo'yicha mutasaddilarning izohini tingladik. Yuqori Chirchiq tumanida joylashgan Ўртасарой karantin muassasasi, bilasiz, juda ham katta. Bu yerda minglab o'sha karantinga olingan fuqarolarimiz saqlanishadi. Mana shu shaharchada ko'ngilli volontyorlardan tashkil topgan ishchi guruhlar mavjud. Bu ishchi guruhlar kelishuv asosida har kim turli vazifani bajaradi va aynan mana shu shaharchaga ular bilan birga ichki ishlar organlarining deyarli 500 ga yaqin xodimlari jalb etilgan. 3-avgust sanasida o'sha navbatdagi ishchi guruhlarni almashish vaqti, ya'ni yangi ishchi guruhlar kiritilayotgan vaqtda ulardan biri, ularning orasida 25 yoshli fuqaro o'zini birozgina g'ayritabiiy tushunib boshlaydi va bu holat tabiiyki ichki ishlar xodimlarida shubha uyg'otgan. Shundan so'ng chuqurroq tekshiruv o'tkazilganda ushbu fuqaroning yonida o'tkir hidli giyohvand modda, ya'ni marixuana giyohvandlik moddasi borligi aniqlangan. Uning chindan ham giyohvandlik moddasi ekanligi ekspertiza xulosasi orqali ham tasdiqlandi va bu fuqaro haydovchi vazifasini bajaradi, oziq-ovqat mahsulotlarini tarqatish bilan shug'ullanuvchi o'sha haydovchilardan biri bo'lgan. Hozirda bu holat yuzasidan Yuqori Chirchiq tumani ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi xodimlari tomonidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirib, unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. O'z vatandoshiga yomonlikni ravo ko'rayotganlarning farzandi, yaqinlari yo'qmi-ken degan xayol bizni tinch qo'ymaydi. So'zimiz yakunida aytadiganimiz, har bir jinoyat jazosiz qolmaydi.